Xullas, do'stlar, maqsadimiz sari birinchi qadamni qo'yib oldik. Endi har bitta kelgan obunachiga bittadan qopqoq qoqamiz. Xullas, yil oxirigacha 1 million obunachi bo'lishimiz kerak. Bosinglar gazini. Xo'p, keyinchi. O'zing istagan obunachilarni yig'ding ham deylik. Keyin nima qilasan? Uyingni qopqoq bilan bezatding ham deylik. Undan keyinchi? Ortingdan bir to'da manqurtlarni yig'ishtirib ketmoqchimisan? Ko'zingni ochsangchi? Nimaga da'vat qilyapsan o'zi? Nimani targ'ib qilyapsan o'zi? Manqurtlik nima? Qanchadan qancha yoshlar o'qib ilm olish o'rniga seni mana bu qilib o'tirgan ishingda andoza olib, ular ham devorga qopqoq qoqishdan boshqasiga o'tishmayapti. Bilasan-ku mana bu qilayotgan ishingni oxiri yo'qligini. Shumi? Shumi asl Turkiston farzandi? G'arbda qancha o'zgarish bo'lib yotibdi. Sen bo'lsa devorga qopqoq qoqishdan boshqasiga yaramayapsan. Ilm olsang bo'lmaydimi undan ko'ra? Ey aka, Instagramni siz qayoqdan ham tushunardingiz a? Xullas, obunachilar. لا من لذا.